G'arbki sayohat asrida Pansudong o'mchiqari asli naytdi qo'rqinchli tasvirlangan yerda bu. Lekin biz ko'rgan televizorlarda bo'lsa, oddiylashtirgan, ballalashtirgan bo'g'ashqa naytdi chiroyli qilib chiqqan qiz bo'lib, shunday chiroyli shu kindigidan bir to'y chiqarib, tanson tutib olgan yer va boshqa yerlari shunday yaxshi chiqqan. Qo'rqinchli darajasi yo'q demakchi-da. Asli asarda bu Pansudong o'mchiqarnimi insonlar orasidagi bir qaboatli makon. Baz kemmesning yo'li deb shunday bir qo'rqinchli tasvirlaydi bu yana. Ustoz shogird bashaylan Juxargul ibodatxonasiga kelishdan burun mushari o'tdi bu yerda tanson o'zi qarab otqachilik qilib, bugun men sadiq so'rab kelaman cho'kaldidan men baray. Salaptım bilan basam brendike bemem deb çaşlarını kendi tarif etip mağdu. Yani bu bağa vaqtda qarsa bu 7 qız bola şunda sıraylık. Üççü oyunun içinde keçtik oltağan, 4 işini aldı derek tepiştip oynayotgan. Vay kirip teşlik qız bola deb salam qilib bu yerda. Dayri üzme məştaqtamda öldürün kelgen alay belay. Ismim məştaqtam efendi deb degandan keyin vay biz tamaq etdik. Tamaq olgan bolsa deb g'ıza so'rab kelganda degandan keyin sadiq so'rab. Bunu turib ketib, bir qarab kulib etib, ma'qul deydi. Voy deb choy deganni qo'shib atgan choy deganni damlab, g'uldunikilar o'xshaydi men atgan choyning ta'mini g'uljilikdim burun deb. Shuning bilan buni kirib g'iza chiqib berdi, kirkitdim. Kirgandan keyin achiqqanda qarsalik dufu qaynatib qanday uyg'onamiz odamning mengisining qaynig'i. Bizda odamning putlarining gushi, lansay qarshi odamning qo'soqlar uchaydi qilgan, shunda qo'rqinlar seskinib tutib puraqlarlab yertansin. Şunun bilan to'xta deb asli shuni anondikin asli qaytdi bu. Oyim ezib ketdim men, osmaydigan odam yo'q deb. Şunun bilan bu yerda ezib ketgan his qildi. Bu yerda qochmoqchi bo'ldi tansiyon. Unqich bu jinnim qarab turamdi, kimdikdan degan to'g degan o'mchik palvondek chiqirib tutib buni esib qo'ydi qo'ziqqa. Qo'lpitidan bog'lab degan. Şunun bilan bu yerda biroz vaqt o'tgandan keyin kelmagandan keyin sulukunlarmi sal daklik bo'ldi. Tilfusu faciyetin tuğan toxta zembi berib baqay deb sunukon kelib bu ahvolni ko'rdi. Ko'rgandan keyin bu yerda yer muakkilni chaqirib avval so'raydi. Buning odat bo'lib ketdi-ku hozir mana Beijing bormi? U bu deb qanday alvasti, qanday angushlar bor deb so'ragandan keyin bu deb bir asli mening mana yerimdi. Mana 7 nim turadigan bir buloqni mana tatib oldi, alay balay degan gap to'xta deb borsa, rostligida buloqning suvini bir yer sug'ib tushayotgan bular. Shuni bilan berib bu bir qushqa aylaniblar. Kimini ep kaçırıp bir yerde bu oylay toxtaman bir vırıl koysam bu gürzemle yok bu çokal üzüldü hem de men degen bir ek tutsam mert ezmet durup başta mezlum kişilerle tam olmam bu dep üzüce başka amal tapay dep kimini ek tutu berip belki şahsın cubacılarını kaşık berip qilgandan keyin qarsa bu yerde şunu olan bu cubacı bu ehvalını anlap ko'rib bu onun kalsı bir xiyal keldi. Bildinglar qachon nima xiyolligini shuning bilan ağa men bara bu qatda men o'tirib chiqib shotilgan urib dassa qanday qilyaptirkan deb ketdi. Ketgan ishlar bu sunokon bu yerga qo'yilmaydi qanday qilsa qig'na cho'rqa deb. Shuning bilan shosonga ishkimiz ustozni qutqizli deb bordi. Bu yerda u jarayonlarda janglar bo'ldi. Shuning bilan bu Pansudong o't qo'yyotdi. Ustoz qarshi eliq bir 7 tal kichik qurt qo'ng'iz buni ep chiqib olgan eslasardimi? Şunun bilan bularni o'ltirib deb bassa bu birisi 10'ga 10, 100'ga 100 mingib qurt qo'ng'iz qaplab ketdi bu butun atrofni. Har xil qurt qo'ng'iz shunun bilan bulula ura bo'lmay shunun qo'ng'iz gurisini yo'g'antib domultidi g'ayri asli mushadi chiqdi-chu. Mana qurt qo'ng'izdan miyjib suyun chiqirib mashta o'ltirib o'tdi. Bu yerda bu kichkina jam tugaydi, ustozni qutuldirib oldi, berib bular Juxargul ibodatxonasiga keldi endi. Darvish kalamning bu aslimi shunda qiliq bir xushxuy kutuvag'ini tasvirlanda bu yerda kelgandan keyin bumi tanson ko'zlab turgan asli. Lekin bu yerda shuninglaylik yatda o'mchik uchun keldi, kelgandan keyin bu ahvolni aksi deb birdi. Uqmaydi bu sunu qo'l bo'ldinki bir ikkaligini. Dapir manda degan to'xta, maslarning uchini epray degan nomda buluvlarni birlashib tansonni yemakchida bu yerda. Shuning bilan bu yerda qizlarning qo'shni jang boshlanib ketdi. Shuning bilan buraya bo'lmay sunukon o'zining tüküdün 70 tal sunukonu paydo qilib, gursini ikki qilib, ikki tarafdan do'g'lanishdi, böyle eğintib, bu qisib, hamma losini o'tib, böyle 7 o'mshikchini qistab qo'ydi bu yerga. Qistab qo'yib, böyle
Min göz alvastiga bu tehdit saldı. Ma yeti sınlığını hazır öldürüp etmem, ma yeti çokanını. Ya ustazımı koyup be degenlik kim buldum. Vay ağa koyup privetten ustazım bizni kutquzarınız. Sizler nimkarım benim. Tansını iyisen bol deyme, neye tansını deydi. Şunun ulan bu yerde bulunu öldürüp etdi. Şunu öldürüp etken ki bu min göz alvası bilen 50 mertem tutuşup yeniş ağrılmay. Bu yenilip kalay deydi bu min göz alvası. Del şu vakitte böyle kimini vaşit sepla. Fujilerini çıkarıp min göz martın çıksaldı. Bunun kanı bu cadu martım naat kaltısılık emmistin nur çıkıp sunu konu kallısın saranqıp tağ taşlık üstü tas kaldı bu milip qağlı. Şununla bir yerden kitidu birken boğanda vuşunu yoqtu. Vuşu şunda qarsa elik bulut uçup atkan bu bulut delik zıdın moşu op qağanda bu yerde zıdın feyxan moşu uçup atkan toqta da peslik qaytıb. Düşüdü bu xisletler tağının yenilki bir tağının qeşiq kep qağan. Bu yerden bir butsat var yol gösterdi buna. Sen ziyo şendiki gülzar qarğı basan, şu yerde bir polen momay da bir momay var. Aş momay qılsan, moşunun karameti ba ustazının zəhərinin qaytıra alaydı. Alvasını öldürə alaydı. Vay bu kim oldu? Bu Mavur Yıldız Begi'nin anısı oldu. Toxta, bu Mavur Yıldız degen elə xoraz qodu. Vay nəxşud. Unnaz bu qeyri mikan kende de külüptüdü. Şundan bardu, mikana nadir. Bağandaki bu ayal ele qizar qaytırgan kumlaşını durdu, onu kendi kutquzdan bunun xisletlik bir yıngısı var. Bunu Mavur Yıldız'ın küzüdü tavlıgan. Bu yıngına polat, tümür, altın mislanımı tişip derleydi, tişip normal tişip ütüktüdügan xisletlik bir yıngına. Dep berip, mesela öldürüp atıdı ustazım, kutquzub aldım. Endi bu yer demiş bundak mikyan bir butsat var buldu digende qarsanlar ameliyatdı mı? Tuğlar şunda ko biz tabi bakın yerlik tuğ xorazlım degan yerdiki asli qurt qo'ng'iz ömçük bir narsalarni gap cho'ngildi bular kichigidin yerlik tuğul degan. Şuna bularning uchun bir qadar tamli, ham qattiq chiqdi. Yani bizgo masalan tokdan chiqqan atan suntayın yo'q 100 metrga bir men baxmagan ay lavzulun tuğulni yeb kunib ketdi o'qamdi. Bunun olan şu bu kısımda şu polan fozu polan momay kelip Evliya Azam yardım qilgandan keyin bu zəhərni qaytırdı. Bu albasını öldürüp bu pensidondan ketidi. Endi Joshunchininki taqva şiyodi ki pensidonni ko'rsanglar bu boshqacha bir tasvir va bu yerda sunu ko'ngli muhabbat hikoyalari va shundami? Turib anglagan do'stlar rahmat, yurak berishni unutib qolmanglar.